Salam qadrli savoldaşlar, bugün biz 39-40 ders ötümüz. 39-40 derste asas sözleydiğimiz bolsa, yani going to. Yani biz burun öğrenip etken going to arkalık biz kelgüsde buluduğun, yani kelgüsde intayin eniq muqimleşip ketken buluduğun işlerini ifadeledik İngiliztili. Şunağı going to'nun keyinden bir fe'l nasak, nim bo'ldi, men manda qilmoqchi degan ma'noni bildirdi. Bugün bizningki öğrenip ötülgan asaslık grammatikimiz şu. Onundan başka bir neçe intayin mühim sözler var. Onundan başka bir neçe mühim ifadeleş usulları var. Şuna dersler intayin yaxşı görənlər. Derste iltə bir. 39-40 dersinin sözlükleri. 39-40 dersinin sözlükleri. Biz bundan iki dersin sözlükünü birleştirip ötümüz. Çünkü iki dersteki sözlükünü qo'shab kelsak mı, onun neçe söz çıkıdı. Şunlaşqa bıraklı ötümüz. Birinci sözün birinci tavışı qarsanlı imken f'ken. İkinci tavışını qarsanlı imken r'ken. R'gağını qo'sak ra. N'ni qo'sak run. T'ni qo'sak runt. Front. Front. Front degen aldı taraf deyin gap. Aldı taraf. İkinci söz qarsak N'ni bilsizlar front of. Ögünüp bo'lgan in front of. In front of degan gap olning oldi tarafida. Masalan, in front of my school desanglar, maktabimning oldida. In front of my house desanglar, uyamning oldida degan gap bo'ldi. Ya'ni palaj narsa, mushning nimasi kelgan yanlar, oqsiq keldikan. In front of palaj narsaning oldida. Endi keyingi so'zning birinchi tovushi qarsak nimkan k. K ani qo'sak k, rni qo'sak ker. Anki nimkan f. F'ning keyingisimkan il kan. Lekin il yani sözlüknün ağırlıkası ol deb o'qiymiz dedik ku. F'qa olni qo'sak fall. Careful, careful. Careful degan gap, yani careful degan gap ehtiyotchan. Ehtiyot qildigan degan gap. Masalan, eng ko'p ishlatiladigan bir gap bor. Careful bilan birga be careful. Ehtiyot qiling degan gap. Ma'lum bir odam bir ishni qilmoqchi bo'lsa yoki bir mangan bo'lsa, be careful degan gap, ya'ni ehtiyot qiling. O'zingizni asrang degan ma'nosi chiqadi, Keyingi so'zning birinchi tavsiya imkan v'ga. V'ga qo'sak vey, s'ni qo'sak vase. Vase degan tashtag degan gap, tashtag. Endi buni inglizliklar qanday o'qiydi desanglar, vase deb o'qiydi yoki vase deb oldi. Shunlashqa bilib qo'ysang bo'ldi. Amerikaliklar vase, tashtag. Keyingi so'zning birinchi tavsiya nima ekan? D'ga r'ni qo'sak nima bo'ldi? Dr'ga a'ni qo'sak drop, ni qo'sak drop. Drop degan gap tamchilash. Masalan, suning tamtilishi degan ma'nosi bor. Undan boshqa bizning tekstlik ma'nosi qo'lidan tushib ketish. Drop. Drop. Endi buni angliyliklar drop o deb chiqardi, drop deb olmaydi, drop deb oldi. O'xshash, Drop. Drop degan tamchilash, qo'ldan tushib ketish, ehtiyotsizlikdan degan gap. Keyingi so'zning birinchi tavsiya ekan f'ga, ikkinchi tavsiya ekan L'ga. L'ga a'ni qo'sak low, r'ni qo'sak lower. Flower. Flower. Flower degan gul degan gap, gul. Angliyliklar flower, hour deb oldi. Amerikaliklar hour deb oldi. Flower. Flower degan gul degan gap. Keyingi so'zning birinchi tavsiya ekan sh'ga. Sh'ga a'ni qo'sak show. Show degan ko'rsatmak degan gap. Ko'rsatmak. Masalan, sizlar algan to'linglar talent show deb. Talent show degan talant ko'rsatish ko'riki degan gap. Showning yana bir ma'nosi numar ko'rsatishga numar degan ma'nosi bor. Asli ma'nosi fe'l bo'lgan ma'nosi nima ekan? Show degan boshqalarga bir narsani ko'rsatishni show deydi ekanmiz. Keyingi so'zning birinchi tavsiya ekan s'ga. S'ni qo'sak sa, ni qo'sak san, ni qo'sak sand. Sand degan avatish degan gap, avatish. Nimni vastan o'xshash. Masalan, xat avatish, il-xat avatish, yoki postal avatish, yoki xohlagan bir narsani avatish ingliz tilida send deymiz, send. Keyingi so'zning birinchi tavsiya ekan tga. Tga ayni qo'sak take, ni qo'sak take. Take degan gap opirib berish degan gap, opirib berish. Ya'ni bir ma'nosi elish degan ma'nosi chiqadi. Take, opirib berish yoki elish. Endi bütün so'zning o'qilishi. Front, oldi taraf. In front of, ning oldi tarafida. Careful, ehtiyotchan. Be careful, ehtiyot qiling. Vase, tashtag. Drop, tamchilash, qo'ldan tushib ketish. Flower, gul. Show,
ko'rsatish, send, avatish, take, ekilib berish, elish. Front, in front of, careful, vase, drop, flower, show, send, take. Endi tekstni qisqacha bir o'qib chiqaylik. What are you going to do with that vase, Penny did? What are you going to do? Qaranglar, water deb olsang bo'ldingmi bu? Water. Water. What are you going to do with that vase, Penny did? What are you going to do with that vase, Penny? Yani going to bildik to do. Nima qilmoqchi with that vase? Yani u hashtagni nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqadi. Grammatik nuqtasidan so'zlaymiz, ha. I'm going to put it, men buni qo'ymoqchi on ustiga this table. Put on degan palonchi narsani ustiga qo'yish degan gap. Yani I'm going to put it on this table. Sam, yani men buni bu stolning ustiga qo'ymoqchi deydi. Don't do that. Undaq qilmang, uni qilmang degan gap. Undaq qilmang degan ma'nosi Uyg'ur tilida. Give it to me. Manga bering buni deydi, ha. Anonika ayolim deb so'radi, what are you going to do with it? What are you going to do with it? Yani buni nima qilmoqchi deydi. I'm going to put it here. Men buni bu yerga qo'ymoqchi. In front of the window. In front of the window. Yani men derizning oldiga qo'ymoqchi. Here bilan in front of bu yerda in front of the window o'xshash manda, yani bu yerga yani derizning oldiga qo'ymoqchi deydi. Be careful. Don't drop it. Voy diqqat qiling, juma qo'lingizni tushib ketmasin deydi. Ayollar inchib keldi odatda. Don't put there. U yerga qo'ymang. There degan u yer degan gap to'g'risham, u yer qo'ymangsan deydi. Put it here. Bu yerga qo'ying. On this shelf. Yani bu shkafningki ustiga qo'ying. There we are degan gap qilib bo'lgan chog'da there we are deb qo'ysang bu. Yani qilib bo'ldi oxiri. It's a lovely vase. Bu ajab chiroyli bir nima ekan? Tashdekkan. Those flowers are lovely too. Bu gullarmu qanaqa ekan deydi? Chiroylikan. Gullarmu chiroylikan. Tu degan mu degan ma'nosi bor. Av gullarmu chiroylikan. Bugun o'rganadigan bizningki tekstimiz shu ekan, ha. Endi biz bu tekstdagi grammatikalik nuqtalarga qarab boqaylik. Birinchi islam chiqibdi. What are you going to do with that vase? What are you going to dan keyin bir fe'l nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqdi degan tuqu. Masalan, what are you going to eat? Nima yemoqchi? What are you going to drink? Nima ichmoqchi? What are you going to do? Nima qilmoqchi degan gap tuqu. Endi what are you going to do bilan with ulinib keyingi bir ism kelsa, siz palonchi narsani nima qilmoqchi? What are you going to do with your son? O'g'lingizni nima qilmoqchi? What are you going to do with your homework? Topshiriqingizni nima qilmoqchi degan gap, ha? Yani demakchi, what are you going denkin bir fe'l kelsa nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqdi. What are you going to do with palonchi narsa bo'lsa, palonchi narsani siz nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqdi. Endi ikkinchi grammatikaga qarab boqaylik. I'm going to put it on this table, Sam. I'm going to degan men qilmoqchi. Put it on. Buni qo'ymoqchi. On this table. Nega? Bu stolning ustiga. Yani bu yerda I'm going to men qilmoqchi aniq bo'lib ketgan. Cho'qqum qiladigan ishni going to bilan ifodalaymiz dedik-ku. I'm going to put men qo'ymoqchi it. Nimani? Buni on this table. Yani bu stolning ustiga qo'ymoqchisan deydi. Endi put it on. Put on degan gap kiyish, aniki palonchi narsani ustiga qo'yish degan ma'nosi chiqadi. Lekin buni ajratib yetib, o keyindagi palonchi narsa degani o'tirisiga eliyitib ifodalaydi odatda. Lekin qanday ifodalasang o'xshash. Put on it degan gap buni qo'ying degan gap bilan put it on degan o'xshash ma'noda ma'noda. Lekin ingliz tilida ko'pincha put it on degan ko'p ishlatamiz. Put your coat on. Masalan, kiyish degan ma'nosi bor. Put your coat on. Masalan, paltoyingizni kiying. Put it on this table. Buni qo'ying stolning ustiga. Yani put onning yana bir ma'nosi nima ekan? Qo'yish palonchi narsaning ustiga degan ma'nosi chiqadi. Narsa buni qanaqa qilib aytgan? Ajratib put onni o'tirisiga eliq narsani ilib aytgan ekan. Shu put it on. Buni qo'ying ustiga degan ma'nosi chiqadi. I'm going to put it on this table.
Yani I'm going to put it on this table. Yani ben bunu bu hashtag'nin üstüge koymakçı dedi. Bu cümle şeklini biz öğrenip olgan, yani şuna olsun biz yani kayıt tekrarlı ettik. Şimdi keyinki cümle, don't do that. Onu kılmang. Don't. Yak, do, kılmang. That. Onu kılmang deyen gap, unda kılmang deyen ma'nosi chiqadi uyg'ur tilida. Don't do that. Unda kılmang. Bu yerda biz hozir tushunib o'tdik, ya'ni ko'z oldimizga odamga buyruq, o'tinish yoki undash shaklda gap qilganchag'imizda you don't do that deb bunday jumaymiz. Don't do that. You don't do that deb jumay. You nammaylam don't do that desak ko'z oldimizda bo'lgan ekan bo'laverdi. Unda qilmang degan gap. Give it to me. Buni menga bering. Qaranglar, biz bugun bo'lgan bir grammatikani takrorlaylik. Give it to me. Asli buni it bilan me ikki to'ldiruvchi bor bu yerda. Buni menga, ya'ni kimni kimga, nimani nimaga deganni deganga javob bo'lib keladigan so'zlarni biz nima degan to'q? To'ldiruvchi degan to'q. Unda bo'lsa bu yerda nimani buni kimga menga, buni menga bering. Unda bo'lsa bu degan bilan meni menga degan ikki nima bor ekan? To'ldiruvchi bor ekan. Endi ingliz tilida men sizlarga deb qo'ygandim. İki to'ldiruvchi kelib qolsa, ismni, ya odamni bildiradigan to'ldiruvchini oldiga olamiz. Narsani bildiradigan to'ldiruvchini keyinga olamiz. Agar ta'tir qilsam bo'lamdi degan chog'da men sizlarga o'tgan bo'ladi. Narsani bildiradigan etni oldiga olsam bo'ladi, lekin odamni bildiradigan to'ldiruvchining oldiga tuni qo'shib olsizlar. Give it to me. Buni menga bering deb olasizlar. Ya'ni give me it bilan give it to me o'xshash. Give me it. Bana bering buni. Agar odamni oldiga olsanglar, tuni olib jurmaysizlar. Narsani, et degan narsani bildirib, buni oldiga olsanglar, nima bo'lgan? Cho'qim odamni bildirgan to'ldiruvchining oldiga tuni olib kelsizlar. Shunga give it to me. Menga bering deganni ingliz tilida mana ifodalaydi. Keyingi grammatika. I'm going to put it here. I'm going to put it here. I'm going to men qilmoqchi put it buni here. Here bu yerga. Men buni bu yerga qanday qilmoqchi deydi? Qo'ymoqchi. In front of the window. Ya'ni derizning oldiga. Diqqat qilinglar, ingliz tilida agar ikki pash qo'ylab o'tirsiga bir gap kelsa, bu oldidagi gap bilan tangdosh. Ya'ni here nimani ko'rsatgan? Derizning oldini. Derizning oldini nimani ko'rsatgan? Here. Mush yerni ko'rsatgan. Ya'ni demakchi bu ikkisining ma'nosi o'xshash, tangdosh. Tangdosh. Ya'ni bu xuddi Amerika'nın prezidenti desek, Donald Trump desek, ikisi o'xshash ma'noda. Mesela Amerika'nın prezidenti manda qilibdi desanglar, Donald Trumpni ko'rsatdi. Donald Trump manda qilibdi desanglar, Amerika'nın prezidentini ko'rsatdi. Bu jumladagi here, bu yer deganini ko'rsatgan in front of the window. Ya'ni derizning oldini ko'rsatgan. Shuningdek ingliz tilida jumlalarni yozgan chog'da ma'lum bir yerga ikki pash kelib, yani cümle davamlaşıversa, yoki cümle tugsa, ikki pashning oldidagi so'z bilan keyindagi so'z tangdosh. Tangdosh degani qanday tushunamiz degan chog'da, masalan, Nuriman olimning ayoli dilerini bilsak, olimning ayoli kelibdikan desak, kimni ko'rsatdi? Nurimanni ko'rsatdi. Yoki Nuriman kelibdikan desak, nima bo'ldi? Olimning ayoli deganini ko'rsatdi. Ya'ni demakchi bu ikkisi tangdosh shaklda bo'ldi. Shuningdek ingliz tilida, masalan, ba'zi aniqlab qo'yish uchun ma'lum bir narsani yozgandan keyin ikki pash qo'yib, oraliqqa bir gap qistirsa, bu oldidagi gap bilan tangdosh bilan o'xshash bir narsani yoki o'xshash bir shayni yoki odamni ko'rsatdi. Shun bu yerda here bilan in front of the window degan tangdosh bilan shun bir pash qo'yib, keyin yozsanglar bo'ladi demakchi. Endi keyingi grammatika nuqtasi nima ekan? Be careful. Be careful. Be degan bo'lish degan ma'nosida ishnoqo. Ya'ni is am orning asl shaklida. Be careful degan gap, ya'ni qanday ehtiyotchan bo'ling degan gap. Ko'z oldimizdagi odam gap be careful degan ehtiyotchan bo'ling. Ya'ni ehtiyot qiling deymiz-ku, uyg'ur tilida diqqat qiling yoki. Don't drop it. Buni bilgansizlar, qo'lingizdan tushirib etmang. Don't put there. Don't put there. Ko'z oldimizga odamga o'tinish, buyruq talaffuz so'zlarimiz. Bu yerda ayol so'zlagankin bu buyruq bo'ladi hisobda. Ayolning ichida qanday bo'ldi? Endi ayol gap qilsa buyruq shaklida bo'lib qoladi hisobda. Don't put there Sam. U yerga qo'ymang Sam deydi. Put it here. Bu yerga qo'ying. On this shelf. Bu shkafning ustiga qo'ying. O'xshash gap put it
here. Here bilan on the shelf qanaqan tangdash bo'lak. Hozir dedim tangdash bo'lak degan o'xshash bir narsani ko'rsatadigan narsa. Ayol qo'lning uchida ko'rsatib turib here dedi. Bu ya degan nakan shkafning usti. Shkafning usti nakan bu ya shuka. Shung bir pash qo'yib nim qildi on this shelf deb opdi, ha. Endi there degan nim degan gapda o'ginib bo'lgan u ya. Bizdan jiroqroq, ya'ni there deydik. Ko'z oldimizdagi qo'limiz yetadigan ya'ni here deydik, ha. Buni bilasizlar. Endi keyin grammatika. There we are degan bir gap bor. There we are degan gap ma'lum bir ishni qildinglar, qilib bo'lgandan keyin oxir qilib bo'ldik degan chig'ingda there we are. There we are. Oxir tugatdik, oxir qilib bo'ldik degan ma'nosi chiqadi. Oxir tema ish deymiz-ku. There we are deymiz. Endi here we are desak, agar there'ning o'rniga here chiqib qolsa, here we are desak, oxiri yetib keldik degan gap. Masalan, uzun bir safarga chiqdinglar, yetib kelguncha, here we are. Oxir keldik deymiz-ku. Ashni here we are deymiz. Endi biz nimani o'rgangan? Here you are o'rgangan. Here you are degan nimani bildirdi ingliz tilida? Men elim tutung degan ma'noni bildirdi. Here there desakchu, agar qo'limizda bir necha narsa bo'lsa, men elim tutung degani here there deydik. Shunga bularning farqini yaxshi bilib olinglar, ha? Endi 39-darsningki tekstining tarjimasiga qarab boqaylik. Samniga ekan shunga What are you going to do with that vase, Penny? Dedi. Yani o hashtagni siz nima qilmoqchi, Penny dedi, ha? Penny. Yani bu yerdeki what are you going to do degan gapni bo'ldi, siz nima qilmoqchi degan gap bo'ldi. Agar keyinlik bir with'ni qo'shib, nima desak, bir ism nasak, siz palonch narsani yoki palonch odamni nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqadi. What are you going to do with that vase, Penny? Dedi. Penny ayolni deb javob beribdi. I'm going to put it on this table, Sam. I'm going to put it on this table. Yani men buni qo'ymoqchi bu stolning ustiga, Sam deydi. Don't do that. Ko'z oldingizga deng buyruq beryapti-ku. Unda qilmang. Give it to me. Menga bering. Grammatika nuqtasida bo'ldi-ku, menga bering deydi. What are you going to do with it? What are you going to do with it? Siz buni nima qilmoqchi? Anki yerini debdi, I'm going to put it here. Men buni qo'ymoqchi bu yerga. In front of the window. Men grammatika nuqtasida tushundim. Ya'ni in front of the window, there is ning oldi, here ni ko'rsatdi, here there is ning oldini ko'rsatdi. Ya'ni qo'lni ko'rsatib turib, bu yerga qo'yli, there is ning oldiga demoqchi, ha. I'm going to put it here in front of the window. Ya'ni men buni bu yerga qo'ymoqchi, there is ning oldiga. Be careful, don't drop it. Diqqat qiling, qo'lingizdan tushib ketmasin. Men inchiklik qilyapti-da, ayol. Ayol inchik bo'ldi emasmi? Don't put it there. Don't put there. Nima dedi? U yerga qo'ymang. Sam u yerga qo'ymang. Put it here on this shelf. Bu yerga qo'ying. Ma shkafning ustiga. Mening deganim deganda-da. Don't put there. U yerga qo'ymang, Sam. Unda u yerga qo'ymang, Sam. Put it here. Bu yerga qo'ying. On this shelf. Bu shkafning ustiga. Yani grammatik nuqtasida sizlarga degandek here bilan nima tanglashgan on this shelf. Yani bu shkafning usti degan gap bilan here tanglashgan. Bu ayolning endi bir nima bor ekan, shkaf bor ekan. U shkafni ko'rsatib turib, qo'llarni tutib turib yoki here nima on this shelf deydi. Yani bu shkafning ustiga qo'ying. Bu yerga, ma shkafning ustiga degan gap. Bu ikkisi tanglash bo'lak. Sam nima debdi? There we are. Aşağı koyduğu o, ahire koyup olduk ha. Maşkisi talışıp kaldı emasmi? Men miya koyay dese, o ya koymam, miya koyay men dese, o ya bunda koymayalım, miya koyay dep talaştı o. There we are, ahire koyduk ha demekçi. It's a lovely vase. Bu bek umaq teştekken. Those flowers are lovely too. Avu güller mu çıraylıkken. Deydi ha. Şimdi bu tekstin tercümesi mişat tügüdü. Endi 39 ders tekstining o'qilishi. Endi tekstni o'qiganchaqda men burunqi o'xshash asta bir normal suratda bir tiz suratda bir o'qib birma silmay chiqqanchaqda shu bo'yicha mas qilsanglar bo'ladi, ha. What are you going to do with that vase, Penny? I'm going to put it on this table, Sam. Don't do that. Give it to me. What are you going to do with it?
I'm going to put it here in front of the window. Be careful. Don't drop it. Don't put there, Sam. Put it here on this shelf. There we are. It's a lovely vase. Those flowers are lovely too. Tekstning normal suratda o'qilishi. What are you going to do with that vase, Penny? I'm going to put it on this table, Sam. Don't do that. Give it to me. What are you going to do with it? I'm going to put it here in front of the window. Be careful. Don't drop it. Don't put there, Sam. Put it here on this shelf. There we are. It's a lovely vase. Those flowers are lovely too. And the text is o'qilishi. What are you going to do with that vase, Penny? I'm going to put it on this table, Sam. Don't do that. Give it to me. What are you going to do with it? I'm going to put it here in front of the window. Be careful. Don't drop it. Don't put it there, Sam. Put it here on this shelf. There we are. It's a lovely vase. Those flowers are lovely too. Endi 40-cı dərisning tekstiga qarab baqaylik. 40-cı dərsning teksti biz mush tekst o'rganib o'tgan 39-cı dərsdə o'rganib o'tgan dərsninki məşq dərsi ekan. Buningda yangi so'zlar qaysi ekan? Send, ya'ni evatish, give berish, take, olib berish, andan keyin show, ko'rsatish degan məşq qilganmiz. Ustidagi 4 parcha rasm nimani ko'rsatadi ekan? What are you going to do with that? Andan keyin those. Ya'ni siz u bir tal narsani yoki u narsalarni nima qilmoqchi? Intan yaxshi quloq solinglar. Uyg'ur tilida u balani desak bo'ladi. Shunaqo. Endi Uyg'ur tilida u balalarni desak to'p-to'g'ri bo'ldi. Agar ular balalarni desak xato bo'ldi. Ya'ni Uyg'ur tilida ma'lum bir narsaning soni aniq yoki taxminiy bo'lgan sharoitda Uyg'ur tilida ikkilisiga ko'pliklanmaymiz. Masalan, u 50 odam qazo qilibdi desak, yoki u 50 odam masalan yo'qolib ketibdi desak, u 50 odam deymiz. 50 odamlar demaymiz Uyg'ur tilida. Yoki 300 dak odam deymiz. Shunaqa? Yoki u odamlar deymiz. Ular odamlar demaymiz. Endi ingliz tilikin ular odamlar, ular bolalar, ya'ni birinchi narsa bo'lsa those children. U bolalar deymiz Uyg'ur tilida. Ingliz tilida ekan those ga ular degan ma'noni bildirdi-ku, ular bolalar deb chiqish kerak. Mushu nuqtaga diqqat qilinglar. Ya'ni bilmaganlar yaxshi anglanglar. Uyg'ur tilida ma'lum bir narsaning soni aniq, ya'ni taxminiy, ya'ni mo'lcharga asosan bo'lgan taqdirdami, keyindagi ism birlik shaklida. Masalan, 50 quchqach desak 50 quchqachlar deb asan xato bo'ldi Uyg'ur tilida. Lekin ingliz tilida 50 quchqachlar deb elishinglar kerak. Endi u balalar deymiz Uyg'ur tilida. Agar Uyg'ur tilida ular balalar bugun kapto desak xato bo'ldi. U balalar bugun kapto deymiz. Shunaqo ingliz tilida ular balalar bugun kapto deydi. Ya'ni demakchi birinchi narsaga, ya'ni u mancha yoki u balalar, u qalamlar desak cho'qim those, ular deb chiqish kerak. Ya'ni ular qalamlar deb chiqish kerak ingliz tilida, lekin Uyg'ur tilida-chi u qalamlar deb chiqadi. Andan keyin mayli odamlar bo'lsin, taxminiy son bo'lsin. Masalan, 50 odam deymiz Uyg'ur tilida, 50 odamlar demaymiz. 50 ishchilar demaymiz masalan.
Uyghur tilida, masalan, soni oldiga kelgan chaqda, u vaqtida keyingi ism birlik qo'llanışı keldi. İngliz tilida birdan jiqli bo'lsa, u vaqtida keyingi ism ko'plik shaklda keldi. Agar u balalar yoki u qalamlar demoqchi bo'lsanglar, cho'qim ular qalamlar deb bilishinglar kerak. Shunga what are you going to do with that? That degan bir tal narsani ko'rsatdi, keyingi birlik ism keldi. What are you going to do with those? U narsalarni nima qilmoqchi? Those'ning keyingi ism keldi, ko'plik shaklda ism keldi. Shunga ma'nosi siz u bir tal narsani nima qilmoqchi yoki siz u birinchi narsani nima qilmoqchi degan ma'nosi chiqdi Uyg'ur tilida. Am keyingi 8 rasm nima to'g'ri ekan? What are you going to give? Siz nima bermoqchi? What are you going to show? Siz nima ko'rsatmoqchi? Ya'ni biz buni o'rganib bo'lgan what are you going to degan kalimasida aniq bo'lmoqchi bo'lgan ishni bildirib, alohida so'roq shaklida bu nima degan ma'nosi chiqadi. Nima qilmoqchi? What are you going to give? Nima bermoqchi? What are you going to show? Nima ko'rsatmoqchi? What are you going to send? Ya'ni siz nima yevatmoqchi? What are you going to take? Nima olib bermoqchi degan ma'nosi chiqadi. Ham birinchi rasmga qarab boqaylik. Nimiken, what are you going to do with that? Nimiken bu jacket, yak t-shirtga, shirtga. Shirt, yani ko'ylak. What are you going to do with that shirt? Deydi. Siz u ko'ylakni nima qilmoqchi? I'm going to put it on. Men buni kiymoqchi. Put onning yana bir nima ma'nosi bor edi? Kiyish degan ma'nosi bor chiqadi. One spot ishnagu. İkinci resimde mayal nimini selvetmek ekan, bir narsani selvetmek ekan bu ayollar. What are you going to do with that? Nimiken bu coat o'xshaydi, ya'ni siz u paltoni nima qilmoqchi deydi. What are you going to do with that coat? I'm going to take it off. Take off degan selvetish degan gapdi-ku. Ham keyingi rasmda madam nima qilmoqchi ekan, televizorni ochmoqchi ekan. Yiqish deganni aytdik, turn on deydik. Unasa what are you going to do with television? Deydi. What are you going to do with television? I'm going to turn it on. Turn on degan aytish degan ma'nosi bor. 16-da radioni aytib etmoqchi ekan. What are you going to do with that radio? Siz u radioni nima qilmoqchi? I'm going to turn it off. Ya'ni men bu radioni aytib etmoqchi. Birinci resim. What are you going to do with that shirt? I'm going to put it on. İkinci resim. What are you going to do with that coat? I'm going to take it off. Selvetmekçi. Üçüncü resim. What are you going to do with that television? I'm going to turn it on. Ben bunu açmakçı. Dördüncü resim. What are you going to do with that radio? I'm going to turn it off. En aslındaki 8 tal resimni nima ishlatganmiz? What are you going to give? Nima bermoqchi? What are you going to show? Nima ko'rsatmoqchi? What are you going to send? Nima yevatmoqchi? What are you going to take? Nima kelmoqchi? Nima olib bermoqchi? Unasa 17 rasm qaraylik. Bu yerda bu ayol nimani tutib turibdi? Bir uzun ko'ylakni tutib turibdi. Uzun ko'ylakni nima aytdik? Dress deydik. What are you going to show your daughter? Deydi. Show your daughter. Siz qizingizning nima ko'rsatmoqchi? I'm going to show my daughter this dress. Yani men bu ko'ylakni qizimga ko'rsatmoqchi. Yoki boshqasini ishlasangiz bo'ldi. I'm going to send this dress to my daughter. Yoki bu ko'ylakni men qizimga yevatmoqchi. 18-si nimkan? What are you going to do with that vase? Siz u tashtakni nima qilmoqchi? Bu cho'ng opam debdi-ku. I'm going to take it to my grandmother. Yani men buni cho'ng opamga olib bermoqchi. 19-sida What are bir gizini tutibdi. What are you going to do with that newspaper? Siz u gizini nima qilmoqchi? Bu bala nima qilmoqchi ekan? To my father. Men dadamga bermoqchi dedi. I'm going to give it to my father. Yani men buni dadamga bermoqchi. 20-rasm nima ekan? Qiz bola televizorni bir rasmni ko'tarib olibdi. Rasmni to my mother. Apsiga olib bermoqchi ekan. Evatmoqchi ekan yoki unasa what are you going to do with that picture? I'm going to send it to my mother. Men buni opamga evatib bermoqchi. 30-sida
Mayal ikki tal marojini tutib turibdi. Ondan sonra to the children, balalarga demek ekan bu. What are you going to do with that ice creams? Yani with those ice creams, sorry. What are you going to do with those ice creams? O marojinlarni siz nima qilmoqchi edingiz dedi. I'm going to give these to my children. Yani give it to my children. Yani men bularni balalarimga bermoqchi. Keyingisi to my wife debdi. Bir top gullarni tutib turibdi. O gullarni ayoliga bermoqchi ekan. Undan bir so'rabdi. What are you going to do with those flowers? O gullarni siz nima qilmoqchi? I'm going to give it to my wife. Men bu gullarni ayolimga bermoqchi. 50-incisi nima ekan? Maqzol bir xatni tutib turibdi. Buni cho'ngapsiga evatmoqchi ekan. Undan so'ng boshqalar ko'rib, nima deb so'rabdi bu qizvaldan? What are you going to do with that letter? Yani o xatni siz nima qilmoqchi desa, bu qizval nima ekan? Men qaynopamga, cho'ngapamga evatmoqchi. I'm going to send it to my grandfather. Cho'ng dadamga evatmoqchi. Eng qisqasi nima ekan? To my sister. Men singlimga deydi. Bu bala nimani ko'taryapti? Ikki tal daftarni ko'taryapti, kitobni ko'taryapti. What are you going to do with those books? Yani o nimani kitoblarni nima qilmoqchi ekan? Magazine. Nima ekan bu? Jurnal ekan. What are you going to do with those magazines? Siz o magazinlarni, yani jurnallarni nima qilmoqchi desa, men buni singlimga ko'rsatmoqchi. I'm going to show these to my sister. Okay, I'm going to show it to my sister. Yani men bu narsalarni nima qilmoqchi? Achamga ko'rsatmoqchi, singlimga ko'rsatmoqchi. What are you going to do with that shirt? I'm going to put it on. What are you going to do with that coat? I'm going to take it off. What are you going to do with television? I'm going to turn it on. What are you going to do with that radio? I'm going to turn it off. Keyingi rasm 17. What are you going to do with that dress? I'm going to show my daughter. What are you going to do with those vase? I'm going to send it to my grandmother. What are you going to do with that newspapers? I'm going to give it to my father. What are you going to do with that picture? I'm going to show it to my mother. What are you going to do with those ice creams? I'm going to give it to the children. What are you going to do with those flowers? I'm going to give it to my wife. What are you going to do with that letter? I'm going to send it to my grandfather. What are you going to do with those magazines? I'm going to show it to my sister. Qadrli savdodoshlar, shundan bilan bizniki 39-40 darsimiz mishada oxirlashdi. 39-40 darsimizda biz kelgusida bo'lgan, ya'ni aniq bo'lgan kelgusida aniq yuz berish tegishlik narsalarni ifodalashni o'rgandik. Ya'ni going to. Agar kelgusida ma'lum bir ish aniq bo'lib qolgan bo'lsa, planni tuzib qolgan bo'lsak, ya'ni cho'qim yuz berdi deb qaragan bo'lsak, nima ishlatganmiz? Going to ishlatganmiz. Endi bugun yana bir o'rganganimiz going to do with. Nima qilmoqchi palonchi narsani deganni o'rgandik. Siz masalan, what are you going to do with your car? Masalan, mashinangizni nima qilmoqchi? I'm going to wash it. Men buni yuvmoqchi desam bo'larkan go. I'm going to wash it. Ya'ni demakchi, kelgusida bo'lgan, aniq bo'lib qolgan ishlarni ifodalashda ishlatiladigan ikki muhim narsani o'rgandik. Undan boshqa be careful, diqqat qiling deganni o'rgandik. Andan keyin there we are deganni o'rgandik, ya'ni oxirgi bo'ldik deganni. Shundan bugunlik dars oxirlashdi. Bu qatamliq mashq darsi chorshanba soat 7 dan 8 gacha. Xayr, xush vaqt bo'linglar. Mashq darsida ko'rishaylik.